Meksika prezidentlik inauguratsiyasida Putinni hibsga olishdan bosh tortdi. Meksika hukumati Ukraina so'roviga zid o'laroq prezidentlik inauguratsiyasida Putinni hibsga olishdan bosh tortdi. Biz bunday qila olmaymiz. Bu bizning ishimiz emas, dedi Meksikaning amaldagi prezidenti Andres Manuel Lopes Obrador Ukrainaning Vladimir Putinni hibsga olish haqidagi iltimosnomasiga javoban. Ukraina agar prezident yangi davlat rahbari inauguratsiyasida ishtirok etsa, Meksikadan uni hibsga olishini so'ragandi. Kiyev o'z murojaatida BMT xalqaro jinoiy sudi tomonidan chiqarilgan Rossiya prezidenti Putin hibsga olish haqidagi orderga ishora qilgan. Meksika hukumati Vladimir Putinning harbiy jinoyatchi ekanligini biladi deb umid qilamiz, deyiladi Ukraina tomoni murojaatida. Eslatib o'tamiz, Klaudiya Sheinbaum 1 oktyabr kuni qasamyod qabul qiladi va Meksika tarixida prezident lavozimini egallagan birinchi ayol bo'ladi. Sheinbaum jamoasi Rossiya prezidentini inauguratsiyaga taklif qilib, Meksika diplomatik aloqalari olib borayotgan barcha mamlakatlarga diplomatik bildirishnoma yuborganligini ta'kidladi. Iyun oyida Putin Sheinbaumni saylovda g'alabasi bilan tabriklab, Meksikani Rossiyaning Lotin Amerikasidagi tarixiy do'stona hamkori deb atagan edi. G'azoda o't ochishni to'xtatish bo'yicha 15 avgustda muzokaralar o'tkazilishi mumkin. Qatar, Misr va AQSh G'azo sektorida o't ochishni to'xtatish va garovdagilarni ozod qilish bo'yicha yakuniy takliflarni berishga tayyor. Bu haqda qo'shma bayonot e'lon qilindi. Yuqoridagi mamlakatlar Isroil va Hamasni G'azo sektorida o't ochishni to'xtatish bo'yicha 15 avgust kuni muzokaralarni davom ettirishga chaqirdi. Isroil 15 avgust kuni o'z muzokarachilarini uchrashuvga jo'natadi, deyiladi Netanyahu devona bergan xabarda. Hamas hozircha munosabat bildirgani yo'q. Baydenning o'g'li endi pora olishda ayblanmoqda. AQSh prezidenti Jo Baydenning o'g'li Hunter Bayden rumuniyalik oligarxdan 3 million dollar pora olishda ayblanmoqda. AQSh maxsus prokurori David Weiss'ga ko'ra, 2015 yilda rumin oligarxi Gabriel Popovichu Hunter Baydenni yuridik masala bo'yicha yollagan. Katta miqdordagi pora evaziga Bayden AQSh hukumatiga ta'sir ko'rsatishi kerak bo'lgani aytilmoqda. Ayblov hujjatida qayd etilishicha, tomonlar Hunterning lobbichilik faoliyati otasining siyosiy karyerasiga salbiy ta'sir etishini juda yaxshi tushungan holda oldi-berdining mohiyatini yashirishga uringan. Avvalroq AQSh prezidentining o'g'li 2016-2020 yillarda jami 1.4 million dollar soliq to'lovidan bo'yin tovlashda ayblangan va provardida soliqlarni penyasi bilan to'lashga majbur bo'lgan edi. Qozog'iston sobiq ichki ishlar vaziriga sud hukmi o'qildi. Ostona jinoyat ishlari bo'yicha tumanlararo sudi Qozog'istonning sobiq ichki ishlar vaziri Erlan Turg'unbayevni ishdan shartli 5 yilga ozodlikdan mahrum qildi. Ostona jinoyat ishlari bo'yicha tumanlararo sudi Qozog'istonning sobiq ichki ishlar vaziri Erlan Turg'unbayevni shartli ravishda 5 yilga ozodlikdan mahrum qildi. Bu haqda sud matbuot xizmati xabar berdi. Sud hukmi bilan Turg'unbayev aybdor deb topilib, 5 yilga ozodlikdan mahrum etildi, deyiladi hukmda. Sudlanuvchi 10 yilga muayyan lavozimlarni egallash huquqidan mahrum qilingan. Xabarda qayd etilishicha, Turg'unbayevga nisbatan korrupsiya jinoyat alomatlari bo'lmagani uchun uning jazosi shartli ravishda deb hisoblanadi. Sud hukmining o'z aybiga iqror bo'lishi va chin dildan pushaymonligini inobatga olganini ta'kidladi. Sobiq ichki ishlar vazirining Qozog'istonda qo'lga olingani aprel oyi oxirida ma'lum bo'lgan edi. Turg'unbayev 2022 yil yanvar oyidagi ommaviy tartibsizliklar paytida mansab vakolatini suiiste'mol qilganlikda ayblangan va bu og'ir oqibatlarga olib kelgan. Qozog'istonda o'sha davrda 5000 dan ortiq tartibsizlik ishtirokchisi qo'lga olingan. Kesirchi kesish amaliyotida bemor qornida doka va rezina qulqob qolib ketgan. Ijtimoiy tarmoqlarda Namangan viloyati Chortoq tumanida kesirchi kesish amaliyoti o'tkazilgan ayol qornida tibbiy doka va rezina qulqob qolib ketgani haqida xabarlar tarqaldi. Sog'liqni saqlash vazirligi mazkur vaziyat yuzasidan munosabat bildirdi. Ayni paytda mazkur holat Sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan to'liq nazoratga olinib, mavjud vaziyatga zudlik bilan aniqlik kiritish maqsadida tegishli ichki guruh Namangan viloyatiga yuborildi, deyiladi vazirlik xabarida. Yakuniy xulosalar bo'yicha jamoatchilikka qo'shimcha ma'lumotlar berilishi aytilgan. Yashash uchun eng qimmat bo'lgan shaharlar reytingi e'lon qilindi. Shvetsariyaning Jeneva shahri 2024 yilda yashash uchun eng qimmat shahar deb topildi. Ushbu shahar Numbeo indeksida birinchi o'rinni egalladi. Reyting dunyoning 218 ta shahrini o'z ichiga oladi va har 6 oyda chop etiladi. U 4 kishilik oila uchun yashash narxining turli jihatlarini aks ettiruvchi bir nechta asosiy indekslarni o'z ichiga oladi. Keng qamrovli baholash uchun yashash qiymati indeksi qo'llaniladi. U oziq-ovqat, restoranlar, transport va kommunal xizmatlari kabi iste'mol tovarlarining nisbiy narxlarini ko'rsatadi. Ammo bu indeks ijara yoki ipoteka kabi yashash xarajatlarini o'z ichiga olmaydi.
2024-yilda eng qimmat shahar 101.7 ball bilan Jeneva, Shvetsariya bo'ldi. Shvetsariyaning yana bir shahri Tyurix 2-chi o'rinni egalladi. Reytingda 3-chi o'rinni Nyu-York, 4-chi o'rinni San-Fransisko va Boston egalladi. Eng qimmat shaharlar o'nligiga Reykyavik, Washington, Seattle, Los-Angeles va Chicago ham kirdi. O'zbekiston poytaxti Toshkent esa 218 shahar ichida 200-chi o'rinni egalladi. Markaziy Osiyoda Olmaota eng qimmat shahar deya topildi. Undan keyin Ostona va Bishkek joylashgan. Rossiya poytaxti Moskva reytingda 139-chi o'rinni egalladi. Sankt-Peterburg 162-chi o'rinni. Pokiston va Hindiston shaharlari ham yonbob bo'lib chiqdi. Ular orasida Karachi, Lahor va Kalkutta kabilar bor. Venesuela telekommunikatsiyalar milliy komissiyasi mamlakatda X ijtimoiy tarmog'ini 10 kunga blokladi. Bu haqda Venesuela prezidenti Nikolas Maduro bevosita X tarmog'idagi sahifasi orqali ma'lum qildi. Maduro milliarderlar Elon Musk qo'l ostidagi ushbu platformani adovat va fuqarolar urushini qo'zg'ashda aybladi. Venesuelada qonun, konstitutsiya, institutlar, davlatchilik, odamlar bor. Ularni hurmat qilish kerak, deya ta'kidladi Maduro. Yaponiya bosh vaziri kuchli zilzila tufayli O'zbekistonga tashrifini bekor qildi. Yaponiya bosh vaziri kuchli zilzila xavfi tufayli O'zbekistonga tashrifini bekor qildi. Yaponiya bosh vaziri Fumiya Kisida 9-12 avgust kunlari Qozog'iston, O'zbekiston va Mo'g'ulistonga rejalashtirilgan 4 kunlik safarini bekor qildi deb xabar berdi Kyodo agentligi. Kecha Yaponiyaning janubiy g'arbiy qismida sodir bo'lgan 7.1 magnitudali zilziladan keyin mamlakat meteorologiya agentligi Tinch okeanining janubiy g'arbidan Yaponiyaning markaziy qismigacha cho'zilgan keng hududida kuchli zilzila sodir bo'lishi mumkinligi haqida ogohlantirishni berdi. Shu sabab Fumiya Kisida safarining bekor qilinishini e'lon qildi. Payshanba kungi zilzila Miyazaki va qo'shni ikki prefekturadagi binolarga katta zarar yetkazgan, o'lim holatlari qayd etilmagan. Toshkentda Yaponiya bosh vazirining tashrifi arafasida ko'chalarda O'zbekiston va Yaponiya bayroqlari osilgan edi. Shavkat Mirziyoyevga faxriy nishon topshirildi. Navbatdagi maslahat uchrashuvi doirasida O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevga mintaqa davlatlari o'rtasidagi do'stlik, qo'shnichilik va o'zaro anglashuvni rivojlantirishdagi alohida xizmatlari uchun Markaziy Osiyo davlatlari rahbarining faxriy nishonini tantanali topshirish marosimi bo'lib o'tdi. Davlatimiz rahbari Markaziy Osiyo yetakchilariga minnatdorlik bildirib, ushbu yuksak mukofot mamlakatlarimizning mintaqaviy hamkorlik va strategik sherikligini mustahkamlashdagi umumiy yutuqlarning e'tirofi ekanini ta'kidladi. Muvofiqlashtirilgan faoliyat natijasida tovar ayirboshlash va investitsiyalar hajmi bir necha barobar ko'paydi. Keng ko'lamli hamkorlik loyihalari amalga oshirilmoqda. Chegaraoldi savdo hududlari, qo'shilgan qiymat zanjirlari, zamonaviy transport va energetika infratuzilmasi barpo etilmoqda. Birdamlik va mintaqaviy o'ziga xoslik tuyg'usi tobora mustahkamlanib bormoqda. Eng muhimi, ushbu ijobiy o'zgarishlarni mintaqa mamlakatlari fuqarolari o'z kundalik hayotida his qilmoqda. Xalqaro subyektlikning mustahkamlanishi va mintaqaning yuqori jozibadorligi tufayli Markaziy Osiyo iqtisodiy faollik markaziga, Sharq va G'arb, Shimol va Janubni bog'lovchi transport kommunikatsiya ko'prigiga aylanayotgani qayd etildi. Davlatimiz rahbari muhim tashabbus va qarorlarning tizimli ravishda amalga oshirilishi natijasida mintaqa mamlakatlarining yaqinlashuv jarayoni barqaror, izchil va ortga qaytmas tus olganini alohida ta'kidladi. Yakunda Shavkat Mirziyoyev yetakchilarga yuksak mukofot uchun yana bir bor minnatdorlik bildirib, Markaziy Osiyoni tinch va farovon hududga aylantirish O'zbekiston tashqi siyosatining ustuvor maqsadi bo'lib qolishini ta'kidladi. Shavkat Mirziyoyev Qozog'istonning Ostona shahrida bo'lib o'tgan Markaziy Osiyo davlatlari rahbarlari maslahat uchrashuvida ishtirok etib, nutq so'zladi. Davlat rahbari jumladan tashqi savdo hamda logistika masalalariga to'xtalib o'tdi. Jahon banki xulosasiga ko'ra, mamlakatlarimiz hali ham dunyodagi iqtisodiyoti eng kam birlashgan mamlakatlar qatorida qolmoqda. Gap ichki mintaqaviy transport kommunikatsiya tarmog'i haqida bormoqda. Bundan tashqari, mintaqa geografiyasining o'ziga xosligi tufayli tashqi savdo yuklarini tashish xarajatlari ulushi tovar yakuniy qiymatining 50%ga yetmoqda. Bu jahondagi o'rtacha ko'rsatkichdan 4-5 barobar yuqori. Men samarali transport yo'laklarini rivojlantirish bo'yicha kompleks chora-tadbirlarni qabul qilishni qo'llab-quvvatlaganliklari uchun hamkasblarimdan minnatdorman, dedi Mirziyoyev. O'zbekiston yetakchisi shuningdek ayni paytda kun tartibida Yevropa ittifoqi, Xitoy, Janubiy va Janubi-Sharqiy Osiyo hamda Yaqin Sharq bozorlariga chiqishni ta'minlovchi ko'plab loyihalar mavjudligini ta'kidladi. Kelishilgan tarif siyosatini shakllantirish va amalga oshirish, milliy tashuvchilarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha imtiyoz va preferensiyalarini to'lash,
transport tarmoqlarini va infratuzilmasini modernizatsiya qilish, chegara punktlarining o'tkazish qobiliyatini oshirish, transport sektorini raqamlashtirish masalalari tizimli yondashuvni talab qiladi. Fursatdan foydalanib, transport va tranzit to'g'risidagi bitimni qabul qilish bo'yicha taklifimizni qo'llab-quvvatlaganingiz uchun minnatdorlik bildiraman. Uning qoidalarini amalga oshirish maqsadida transport vazirliklari, tashuvchilar va ekspeditorlar, logistika kompaniyalari va mutaxassislar ishtirokida ekspertlik konferensiyasini o'tkazishni taklif qilamiz, dedi Shavkat Mirziyoyev.